Qadr chimchilagan joyim chimchilaverasizmi? Uylanmayman men. O'zingga qilsa urma dedim-ku. Indama, urib odam qiladi. Bor, abid bo'ldi, uyiga borib, hojatxonaga kirib uxla. Shu qizingni menga berasan. O'g'liz qizimni eplolmaydi opa. Buni ustiga ko'llari ham ozgina nozikkina ekan. Ko'ngligi ham uni. Shu qizing urib bo'lsa ham odam qiladi shuni. Qo'ying opa, boshim balo qolmasin. Mana bu qo'limdagi uzuk, qadimgi uzuk, grammi ham ancha og'ir. Ma, shuni qo'liga taq, biram yarashadi. Voy. Opa, rostdan tillami? Qadimgi tillalardan. Unda uyingizga borguncha qizimni urmaydigan qilib beraman. Yercha. Buncha chiroyli. Bu o'zi kelinimga. Chaqir qizingni. Hozir opajon. Qizim, kel bu yoqqa. Qizim keldingmi? Oyijoning oldiga o'tir. Baxtli bo'lsin. Sen nega ketmading? Ketolmadim. Nimaga? It bor ekan. Opa, bitta itdan himoya qila olmagan o'zini, erta meni qizimni qanday himoya qiladi? Bor qizim, ishingni qilaver. Mana himoya qiladi. Ma, qo'lingga taqchi, bilagingga sig'adimi shu? To'y bo'ladi dedimmi? Bo'ladi. Opa, bu tillami? Yo'q, bijuteriya. Bunda yaxshisiz, Bo'ldi, opa, to'y bo'ladi. Meni gapim hech qachon ikki bo'lmagan. To'y To'y bo'ladi. Iloho amin, yoshlar baxtli bo'lsin. Amin. Alloh akbar. Yur, itdan qo'rqoq. Oyi, hech kimga aytmasdan to'yni ham belgilab kelibsiz. Pulni qayerdan olamiz? Sandiqdagi pullaringiz yetarmidi, oyi? Tog'angga telefon qil. Men Toshkentga ketyapman. Alayskidagi diamant tilla do'koniga borsin, xo'pmi? Opa, pillalaringiz qadimgi ekan, qimmat hisob qilamiz. Hozir. Assalomu alaykum. Keling opa. Voy, xudo yaxshimisiz? Assalomu alaykum, xudojon, yaxshimisiz? Yaxshi yuribsizlar. Nima qilib yursizlar bu yerda? Bu yerning tillalari ancha arzon ekan, ham bo'lib to'lashga ber ekan. Mana qizimga tilla olgani keldik-da. Ha. Opajon, mana pullaringiz, pillalaringiz qadimgi bo'lgani uchun eng yuqori narxlarda olib qoldim. To'ylaringizni yaxshi o'tkazib oling. Ba-da-bum-bum-bum, boy, boy.